Assalomu alaykum. AQSh Rossiya armiyasi va razvedkasini sanksiyalar kiritadi. Amerika Qo'shma Shtatlari Rossiya Federatsiyasi razvedkasi xizmatlari va harbiylarga xizmat va tovarlar yetkazib beruvchi rus kompaniyalariga qarshi sanksiyalar joriy etish niyatida. Ta'kidlanishicha, yangi sanksiyalar kelasi hafta boshidayoq e'lon qilinishi mumkin. Washington cheklovlari ostida qoladigan korxonalar qatorida ishlab chiqarish uchun asbob-uskunalar va jihozlar yetkazib berishga Sirtel kompaniyasi, shuningdek mikroelektronika sohasida o'lchov va tadqiqotlar uchun asbob-uskunalar ishlab chiqaradigan va yetkazib beradigan Cerny Engineering ham bor. Qayd etilishicha, Washington yangi cheklov choralarini joriy qilmoqchi bo'lgan kompaniyalarni aksariyati allaqachon AQSh savdo vazirligining sanksiyalar ro'yxatiga kiritilgan. Bu kompaniyalarga xorijiy texnologiya va uskunalarni sotib olishni taqiqlagan. Ammo endi AQSh moliya vazirligi tomonidan qo'shimcha cheklovlar joriy etiladi. Bu korxonalar uchun xorijda moliyaviy operatsiyalarni amalga oshirishni qiyinlashtiradi. Shuningdek, AQSh hukumati Vektor tadqiqot instituti Micron va platformaga qarshi sanksiyalarni ham ko'rib chiqmoqda.